2017 yil O'zbekistonda Vine nimaligini tushunmagan odamlar uje Vinerlardan to'yib ham ketyapti daже bir xillaridan. Men uchun, men o'zim fikrim edi, pastkashlikda bu. O'zi hech nima yo'q, lekin hammaga voy menda bor. Chunki odamlarda ishonch tushib ketadi uje blogerlarga nisbatan. Aldadi-ku anu deydi, besh mahal namoz o'qiydigan bolaga o'xshamasa ham Xudodan qo'rqaman. Zamonaviy va qiziqarli kasblar haqida ko'proq ma'lumotlarni bilish xohlaysizmi? Professionallarga ahmoqona savollar berishga uyalasizmi? Biz ularga sizni o'rningizga shu ahmoqona savollarni beramiz. Ular savollarga aniq javob berishadi. 10 ta ahmoqona savollar. Manop Farhod, yoshim 24 da, Mitti Wine publikini yurg'izamiz. Hozirgi kunda Mitti Me va Mitti Wine ikkita kanalimiz bor va Alixonov Timur Камила Гемандинова, общий командамыз. Яқын күнлігіч официант болған. Яқын күнлігіч, даже август. Оқыған май, параллельно, заучный болған накин. Көпіра официант бол. Подрабатыв тұқыған май, уже колледж байты, даже 8-й сыныфтаям, утренний плофлы болады, той хонылады. Уже полностью яқшы доход келішіге уверен болғанымдан кейінгіні, ресторанный сферада, то есть там олама официантлигимдан hech qachon uyalmaganman. Qotgan mehnatim halol bo'lganligi uchun hech qatta uyalmasdan bemalol etaman. Ofitsiant bo'lib yurgan paytimda restoranda ishlardim. Artistlar, aktyorlar, chet eldan kimdir kelsa, Rauf Fayzmi boshqa kim, hamma ko'rardim. Znamenitostligiga havasim kelardi bir tarafdan. Avgust masha avgust oxirida ham o'zim uchun borib bitta bir kun ishlab chiqib ketdim oxirgisi. Menejerlarimdan duo olib ketdim. Boshqa qaytib borganim yo'q, lekin hali o'shandan beri 4-5 oy bo'lib, hali bir kun ham ishga chiqqanim yo'q. Lekin niyatim bor, mash yaqin orada yana bir kun borib, o'zim uchun ishlab ketish. 2017 yil universitetga kirolmaganimdan keyin Olmaotaga ketganman Qozog'istonga. U yerda ham restoranda ishlaganman. Вотта купинча вайнерлар кирадиган заведенияда ишлаганман. Вайнер как бы ярцлар ўтда ҳам худди шунақа. Жакалип кўзим билан кўриб ҳаммасим келарди ҳаммасига и реально уларни 2017-йилда уже бу нарса Қозоқистонда уровинда кетаётган нарса эди. Бизда ҳали ҳеч ким бўларди, гоузлар олишарди. Яна бор эди 4-5 та у пайтда. Лекин кам одамлар қизиқмасди ҳам, кўпроқ хейт бўлган пайт эди. Qaytib kelishim bilan Ulug'bek bilan KVN komandada chiqqanmiz. Undan oldin o'zimman Ulug'bek kelganman, ikkalamiz gaplashganmiz, davay mana shunaqa Vine degan narsa bor, bir minutgacha cho'ziladi kulgili video. И на этом мы можем поднять бабло деганman. Ну, qachonligini bilmayman, lekin kuni keladi deganman. И ketdi o'sha payt 2018 boshi fevral 1-chi Vine'imizni olib Instagramda profil ochib 0-dan oxirida S bo'lgan, Mitti Wines bo'lgan, S-ni bo'lgan shu paytda. Birinchi Wine'imizni qo'yganmiz. Keyin uje orada katta-katta pauzalar bo'lib ketgan, то есть hate bo'lganligi uchun и o'zimizda ishonch bo'lmagan. Qanaqa? Dalcha olib keta olmaganmiz. Ayb o'zimizda bo'lgan. Lekin keyinchalik azgina o'zimizda kuch topib, qiziqish ham oshib ketgan. Сразу momentalni biz boshlaganimizdan keyin bir oy o'tmasdan Abu Donik Wines degan profil ochilgan, ular как бы dublyajchilar vayn olishni boshlashgan mana qisqa vaqt ichida. И biz o'sha paytda tashlab yorganmizda. Ular olib ketgan. Zo'r olib ketishgan ular. O'sha paytda biz faqat o'zbekcha va ruscha aralashtirib olardik. Auditoriya ko'paymasdi shuni hisobiga. Asosan ruschaga yotib qolgan paytimiz bo'lgan. Keyin polnostyu maslahatlashganimizdan keyin hamma bilan O'zbekistonda yashayapmizmi, o'zbekcha kontent qilishimiz kerak yoki videoyimizning stili chista mentalitetga mos ruscha olsak ham zato o'zbeklar ko'radigan video bo'lishi kerak deganidan keyin toza o'zbekchaga yotganmiz. Ungacha har xil pranklar qilib ko'rganmiz. O'zbekiston auditoriyasi mentalitet ko'tara olmaydigan darajadagi prank bor. Eng yoqmagani yo'q, odam o'zini qilgan ishini yomon ko'rish kerak emas deb hisoblayman. Hammasi hammaniki o'ziga oy ko'rinar ko'ziga degan gap bor. Misol uchun men o'zim ishim yomon demayman. Siz ham o'z ishingiz yomon. Balkim yoqmaydigani bordir, lekin o'zimga yo'q, yomon mening ishim, mana shunisi bo'lmaydi, o'zimga yoqmaganini hisoblamayman, chunki vaynlarimiz juda ko'p. Men yaxshi ko'rganim serial bo'lgan. Eshmat Toshmat degan serial boshlaganmiz, 4-seriyaga kelib turib to'xtab qo'ygan. Ayrim sabablarga ko'ra. Lekin
rostdan mehrimiz tushib, serial qilib olib ketish darajasigacha bormoqchi bo'lganim shu bo'lgan. To'xtab qolganligi uchunmi, bilmayman, hozir ko'zimga o'sha narsa shirin ko'rinmoqda. Agar balkim davom etganda undan ham kuchliroq o'zimga yoqadigan stil bo'lgan bo'lar. O'shanga ehtiyoj kuchli hozir. Eng yaxshi ko'rgan vaynlarimizdan bittasi o'sha deb o'ylayman. O'zimga yoqadi. Daltonik bola bor bitta. Rang ajrata olmaydigan adashmasam. O'sha eng zo'r vayner deb o'shanga beraylik. Polnostyu. Titul tepasida o'sha tursin. Biz davolaymiz. Biz hech qachon kimnidir zo'r degim kelmaydi. O'sha bola zo'r bola qolsa, mayli. Qolganlar zaten mazza qiladi. Qolgan vaynerlar meni bir dibdi, qolgan xafa bo'lib qolmaydi. Uni aytganimga hozir hamma meni ko'rib turgan vaynerlar mazza qiladi. Dishovi pont. То есть o'zining yo'q narsasini bor qilib ko'rsatish u menimcha men uchun, men o'zim fikrimda, pastkashlikda bu. O'zi hech nima yo'q, lekin hammaga vaqtanda bor. Misol uchun 5-6 yoshli bola etsa, mayli tushunsa bo'ladi. Bola xolavotdi, lekin balkim kelib qotdi bo'lganida erishar. O'sha aql hushi joyida bo'lgan i chista publikaga o'ynayotgan odamni bunaqa gapirishi normalni kurgazor yaxshi odamga qanaqadir niski ko'rinadi, voy past. Misol uchun bo'lganini ko'rsat, xo'p, tiko bo'lsin, o'zingniki bo'lsin. Misol aytaman, yoki cho'nchagingda 10 ming bo'lsa, o'sha bola shu pulni o'zingniki bo'lsin. Balki hech qanaqadir qanaqa nima soatlarni ko'rdim, i bilmayman, mashinami, bir balo Lamborghini'lari ko'rdim, o'tirilmagan Lamborghini'lar bo'lganda. Nima keragi bor? Uchcha pishkom yur, odamlar hurmat qilsin. Metroda yur. Oldingi iskrinli odamlar keladi-da. O'sha bir balkim o'sha qotgan piariga, balkim qotgan maqtanayotgan ishiga qanaqadir viloyatdagilar yoki O'zbekistondan tashqaridagilar ishonar. Lekin o'zi ham ishonmaydi, chunki o'zida yo'q narsa. Yo'qdan bor qilishni ko'rsatsa auditoriyaga, auditoriya birato'la motivatsiya ham oladi deb o'ylayman. Bizani jamoamizda Ulug'bekda, o'zim sherigimda Jiguli-da. Biza hech qachon o'sha Jigulida yurishga uyalmaymiz. Biz uchun faxr o'sha Jiguli, chunki u bizaniki, jamoaniki. Xo'sh, biz pishkom qolib ketaylik, ikkita oyog'imiz bo'lsin. Biz ikkita oyoqda pishkom yurimiz deymiz. Iloji boricha xalqni aldamasligiga harakat qilamiz. Tur bo'lib qo'yib tashlamaymiz-da, biz mali bu ikki tur bo'lib beramiz biz deb 30 necha mingtadirmi, 40 necha mingtadir odamni quloqiga lag'mon osmaymiz-da. Cho'nchagini pulga to'ldirganmi yo'q bilmadim-u. Hammaniki tepada savol-javob kutib turibdi-da. Lekin xalqni aldash, men o'zimni Sparkimni tikmayman degan bolalar bo'ldi. Biz Sparkimizni, o'zimni Sparkim berayotganimni hammaga o'xshab Spark bermayman, men mali bu turbo beraman deb qo'yib, qo'rib hammaga polnostyu prima efirlarda ham kadrlarimni qasiga almashib ketib, bir amallab eplashdi ish qilib. Bir amallashdi, lekin bu narsa juda katta minus. Chunki odamlarda ishonch tushib ketadi uje blogerlarga nisbatan. Aldadi-ku anu deydi-da, ertaga siz haqqoniy qilsangiz, sizga ham ishonmaydi. Jahlim chiqqani ham shunga. Qil, halol qil, 10 ming so'm ber, zato halol qil. 1 million so'm ber yutug'iga. Lekin halol o'yinni o'zing ham mazza qilasan. Hozir qanaqadir promijutka eta olmayman, osha где-то 10 yil deb hisoblasak, o'shani yarmigacha 5-6 yil, yana 7 yil umri bordir balkim, bilmayman. Chunki hozir rivojlanish juda tez bo'yapti. O'tgan yilim, misol uchun TikTokga hech kim kirmasa, hozir ko'pchilik TikTokda o'tiribdi. 2017 yil O'zbekistonda Vine nimaligini tushunmagan odamlar uje Vinerlardan to'yib ketyapti, ajr bir xillaridan. Hamma joy ko'pchilik Viner bo'ldi. Balkim yana 5-6 7 yil uzoq borsa 10 yil umri bordir. Yana yangiliklar chiqadi, palyobomi yangi prilojeniyalar chiqadi, qanaqadir shoular chiqadi. Imini Vine umri yana uzoq borsa, mayli eng kamida hisoblaylik 5 yil deylik. 5 yil yashaydi, lekin yaxshi yashaydi hali. Chunki O'zbekistonga juda kech kirib keladi hamma narsa, bilasiz. Bizda hali ham misrobkali mashinalar ishlab chiqarilishi mumkin. Chet davlatda shopirsiz mashina ishlab chiqarilsa, bizda orqa oynasini ham naq qilib ko'taradigan gidravlikasi yo'q mashinalar. Endi ko'p gapirolmay, lekin bizga rivojlanish juda sekinlik bilan yetib keladi, xuddi shunaqa narsa. Internet bizda qimmat bo'lganligi uchun hamma o'ziga pozvolyat qila olmaydi ertalabdan kechgacha YouTube da, Instagram da o'tirish.
shuni hisobiga ham sal kechroq kirib keladi. Agar peshanamda bo'lsa, arava ham tortaveraman, farqi yo'q. Agar misol uchun seriozni qaraydigan bo'lsa, lekin oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz katta. Yo'q narsani maqtanish niyatimiz yo'q, lekin o'zimizning kuchimiz bilan bolalar reklamalardan kelgan daxotga, ya'ni o'zimiz ishlab topgan peshini terimizga uchimni sentr ochdik. Bolalar bilmayapti. Da, to'g'ri, bizga katta foyda emas, uchimni sentrdan katta foyda qolmasligini ham bilishadi ko'pchilik, lekin vaynerlar, blogerlar yig'ilib, to есть kichkina gibda jamoa bo'lib uchimni sentr ochdik. Kimga qiziq, kimga qiziq emas. Lekin biz shu ishni qildik. Yo'q joydan bor qolamiz. O'zimizning tegimizga mashina olamiz, misol uchun. O'zimiz oldin pishkon bergan bolalarimiz. Avtobusda, metroda, qo'limizda oddiy kamerasi bor, telefon bo'lgan. Даже shunaqa paytlar bo'lganki, megapikseli juda past bo'lsa ham, ijod qilishda davom etganmiz. Megabaytimiz bo'lmagan bizani ham. Ustimizda studiya odam kiyimiga qarab baho berishmasu, lekin это имеет значение. Ustimizga yaxshi kiyimni sotib olishga pulimiz bo'yotdimi? Hozircha. Demak, zinadan tepaga qarab harakatlanishni ham faqat. I shunaqa narsa borki, agar nima qilmoqchiligingizni etursangiz, o'sha ishga effektivnosti, ya'ni amalga oshishi pasayib ketaveradi. Shuning uchun tilda bor, amalda yo'q bo'lib qolgandan ko'ra, amalda sekin-sekinlik bilan, balkim keyingi soningizda kelganda, balkim bizani ko'proq yutuqlarimiz bo'lar. Lekin niyatlarimiz juda ham katta, krepki fundament, yaxshi quyamiz deb o'ylaymiz o'zimizga, chunki har kuni bolalar bilan bir-birimizga aytamiz. Mana shu oy, shu oyda mashinasi ishni qilishimiz kerak. Bo'lmasa yo'q. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, bular vayner ku, video olib yuribdi-ku. O'ylashursin, nabir uchun o'ylagani ham yaxshi. Faqat ishmi yoki uxlashdan tashqari uzoqi borsa 5-6 soat uxlaymiz. Butun jamoadagi bolalar xuddi shunaqa uxlaydi. Qolgan protsess уже telefonni razgovor, montaj, syomka. Oddiy shahar burchagidan bu burchagiga borishingiz ham ish hisoblanmaydi-yu, lekin yuramiz, harakatda bo'lamiz. Lekin uzoq borsa uyga juda ham kam boradi bolalar. Blogger bo'lish bo'l oson bo'l, video olding qo'yding emas. Hamma biladi. Siz ham dajma mana shu yerda kamerani oldida o'tiribsiz. Bu montajini qancha qiyinligini ham men bilaman. 6 soat uxlaymiz deylik. 18 soat bizani miyamiz oilaviy ishlar, ko'chadagi ishlar, oshna og'aynining ishi, o'zimizning ijod va o'zimizning hobbilarimizdan iborat. Ya'ni biz ham nimadirga qiziqamiz. Balkim futbol o'ynaymiz, balkim telefonda o'yin, kimgadir kino ko'rish yoqadi. Nasib qilsa, Xudo xohlasa, mana shu yil uzoq borsa keyingi yil, chunki onamga уже oldilariga kimdir qo'yib qo'ymasam, ko'chada yurishimga уже qo'ymayaptilar. Uyga qattasan. Chunki endi shunaqa yoshdamiz hozir. Bilmasdan har xil ko'chaga kirib ketishimiz mumkin. Timur, misol Timurga o'xshab, uyga bormay qolishimiz mumkin. Ilxonov Timur uyga bormay qolgan paytlari bo'lgan. Hazil. Agarda qanaqadir organizatsiya kerakmi, misol uchun, yaxshilik yo'lida reklama kerak bo'lsa, muhtoj bo'lsa, har doim 100% demayman, 100% javob beraman demayman. Qo'ldan kelgancha harakat qilaman. Men borib tekinga qo'yotgan narsalarni pulga qilish xato. То есть 90% odam bu narsani unga pul olmaydi. Reklama qilmasligi keladigan bo'lsa, bookmakerski kompaniya, alkogolni, spirtli ichimliklar odamlarga ziyon bo'ladigan narsalarni hech qachon reklama qilgim kelmaydi. Odamlarga foydasi bo'lsa, menga katta daxot kelmasin, lekin iloji bo'lsa informatsiyaga ega bo'lsin odamlar, deyman. Halol bilan harom degan narsani farqiga boradigan odam biladi, to'g'ri, ozgina harom aralashtimi, tegi tortib ketadi. Ya'ni ustiga 100 ming dollar qurib qo'ymaymanmi? Bir oy, ikki oy, kim biladi? Bugun bor, ertaga yo'q. Yoki nariyoda savol-javob bo'ladi. Shuning uchun qo'pol qilib aytganda, qanaqa yurishidan qat'i nazar, xuddi yevropizirni hayotda yashayotsammi, lekin to'g'ri yur. Degan tushunchada yuradigan bo'laman. Ya'ni ko'rinishim 5 mahal namoz o'qiydigan bolaga o'xshamasa ham, Xudodan qo'rqaman. O'zimni bilaman. O'zim men katta konkurentim o'zimman. O'zimni yengib o'tsamgina nimadirga erishishim mumkin. Linivist, yalqovlik, xohish bo'lmasligi nimadirga. O'zimni yengib o'tsamgina
nimadirga erisha olaman. Tak. Agar o'zimda shu narsaga kuch topa olmasam, bilmadim. Bu narsani qila olmayman va agar o'zim xohlasamgina uddasidan chiqaman deb o'ylayman. Asosiysi halol bola bo'lsin, o'g'irlik qilmasin. Ichkilik gop-stop deydi-yu. Ya. Sigaret chekma, mayli. Vayner bo'lsa nimasi yomon? Men to'g'ri qabul qilaman. Misol uchun ko'pchilik siz aytayotgan savolni boshqachasiga berib ko'radi. Uylanayotganingda qanaqa qarashadi? Sani sohinga, soha emas, sani qotgan ishingga, to'g'risinga. Men aytardim, qanaqa qarasa shunaqa qarasin. Qo'chmaylik, tegmasin menga, bermasin qizini yoki dunyo. Men bilan daj sirjat chiqmasin u qiz. Men kimdir haqqini yo'manmi? Yo'q. O'g'irlik qilmanmi? Yo'q. To'g'ri yo'ldaman. Odamlarning yuziga tabassumlashyapman, bu o'zining yo'li savobim bor. Yaxshi kayfiyat ulashyapmanmi? Men uchun qanaqadir bu ham bitta kasb emas, lekin ayrim kasblardan ko'ra, eski kasblarimdan ko'ra, kasb emas, eski qilgan ishlarimdan ko'ra ko'proq daromad topyapti. Shuning uchun men qotgan ishimdan uyalmayman, agar farzandim qiladigan bo'lsa ham, misol uchun kuni kelib, mayli Viner emas, u paytda Vine bo'lmasin, Vine nomeri yo'q bo'lsa, blogger bo'laman desa, почему бы и нет? O'zi boshida Mitivine publicda biz hayotiy vaynlarni olardik. Ya'ni bu paytda hayotiy vaynlarni O'zbekistonda ta'olaman, ham ham og'irmasdi. Jizniy narsani ko'p olib chiqardik, sabab jizniy narsa odamni yotqizib yuborib kuldirmasa ham yuziga tabassum olib keladi. Bordi mana shu narsa deydi. Bo'ldi. Shu narsaga uchun biz harakat qilganmiz. Ya'ni faqatgina odamlarga jizani olib chiqish bo'lgan niyatimiz. Keyin-keyin uje baribir ham konkurentsiya degan narsa bor, odamlarni o'rganishi bor, kopirovka. Jizniy narsalar ko'payib ketgan sari interes bu narsaga tushishni boshladi. Lekin baribir ham auditoriyangiz oldindan kuzatganmi, imini sizningini qiziqib tomosha qilar ekan. Men o'ylagan edim, uje jizniy videolar bu yog'iga kirmaydi, yengillik berish kerak, как бы prank yoki qanaqadir sotsialni eksperiment qo'yishim kerak deb o'ylagan edim. Yo'q. Rost tepaga qarab ketdi. To есть komentariya, bir-biriga repost, like, faqat ming qatr shukr hammaligisiga faqat tepaga qarab ketdi. Aynan bir qaysidir kasbga qiziqish yonib ketmagan. Lekin juda ham xolirdim yoshligimdan qanaqadir musiqa eshitsam, rahmatli dodamgil she'r yozishgan, shoirlik aloqali joylar bor, kitoblar yozishgan. Menda maktab direktori bo'lishgan edi, ular baribir ham oldin kuchli bo'lgan bu narsa. Kitob o'qish hozir kamayib ketgan bo'lsa ham, menda yozuvchiligiga juda ham bir qiziqish katta bo'lgan. Yozuvchi bo'laman deb o'ylagan. Plus sportga juda qattiq qiziqqanman, lekin ayrim sabablarga ko'ra pedilomlar sababli bu narsadan polnisi uzoqlashib ketganman. Ya'ni ikkita qo'lim, ikkita oyog'im ham почти одновременно emas, bitta-bitta, oxiri saru kasal bo'lganimdan keyin parazavizat bo'lgan. To'xtatish kerak bo'lgan, i temp ushlaganingizdan keyin polnisi sportdan chiqazib yuboradi sizni уже. Hammaligisiga omad tilab qolaman. Ota-onaligisini, yaqinlarini qadrligi yetishsin va hech qanaqa kommentariya bu narsa effekt bermaydi men uchun. U juda qiziq emas, lekin o'zini ehtiyot qilsa hamma va har doim kulib yurishsa bo'ldi men uchun. Boshqa hech narsa so'ramayman. Bizning kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang va albatta yangi videolarni o'tkazib yormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosing. Qaysi kasb to'g'risida ko'proq bilish xohlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring.